Assalomu alaykum hammaga. Bugun bir nima haqida gapiraylik? Skanlar haqida gapiraylik. Mana bu mani gruppaman, mana bitta gruppam bor o'zimda 22 bo'yicha. Mana qancha odam hali skanni yubormagan. Skanni yubormagan. Mana ularni ham to'g'ri tushunsa bo'ladi. Firma bilan, firma orqali bular hammasi, manimcha ko'pi u firma, ular bir ba'zi firma qonun qoida bo'yicha yubormaydi. Çünkü zapros kelmagan, lekin ko'pchiligi firmalarni ham o'zi biladi. Buni hamma biladi. Zaprossiz tushib yuborsa ham bo'ladi. Prosta u firmalar o'ylaymanki, boshqa ishi bor, boshqa narsa bilan band, shuning uchun yubormaydi. Lekin hamma biladi buni, mana shu zaprossiz yuborishdi. Man bu yerda даже ikkita odam, endi men bular yolg'onmi yo'q, aytmaganmi bilmayman. Даже DS260 ini nimasi nomerini bilmaydi, to'g'rimi? Qachon yuborganini. Endi men prosta esimda yo'q. Bular menga nima degan? Может, bahonasi bordir, haqiqatan ham bilmaydigan. No. Bilmayman. Men agar men bu 2 hali skan yoqqa tursin, DS260 daga yubormagan. Buni qanaqa tushunish mumkin, men bilmayman. Xo'sh, men bu o'zi DS260 va skanlar haqida gapiraylik. KCC da ikkita departament bor. Men bu bilan men bu 260 ni ko'rib chiqadigan departament, ustida chiqadigan va dokumentlarni ko'rib chiqadigan, tahlaydigan nima. Bular bir-biri bilan, endi praktika shuni ko'rsatyapti, bir-biri bilan muloqot qilmaydiganga o'xshaydi. Bular o'zi alohida ishlaydi, bular o'zi alohida ishlaydi. Shunaqa bizaga endi ma'lumotlar shunaqa. Men bu suddan bular sud jarayonida shu shunaqa bo'lib chiqyapti. Endi bularni nimasi bayonotidan sudga bergan ma'lumotdan shunaqa ma'lumotni biz olyapmiz. Biz ham mana bu 260 отдельный bu gruppa departament, bu KCC отдельный. Bular qanaqa ishlaydi? DS260 ni ko'rib chiqadigan odamlar, bular siz KCC ga DS260 ni to'ldirib yuborgandan keyin, bular nimadan, nima bo'yicha kim birinchi yuborgan bo'lsa, o'sha odamnikini birinchi ko'radi. Bular kun bo'yicha, kim tezroq yuborgan bo'lsa, shunikini ko'rib chiqadi. Shu bo'yicha bular kun bo'yicha ishlaydi. To'g'rimi? Lekin mana bu KCC nima? Dokumentlar bular case bo'yicha. Case. Masalan, men bu yerda hozir bir kunda 10 ta odam yuborgan bo'lsa, ana shu 10 ta odamni farqi yo'q, kim birinchi yuborgan bo'lsa, shunikini ko'radi. Bu yerda bir kunda 10 ta odam yuborgan bo'lsa, kimni case kichik bo'lsa, ana shu odamni birinchi yuvib ko'rib chiqishni boshlaydi. Lekin masalan, men bular KCC qanaqa ishlaydi? Masalan, bular sizni dokumentingizni to'g'ri yuborganmi, noto'g'ri yuborganligini bilish uchun birinchi u bular endi sistemasi, bular отдельно ishlagani bilan mana bu sistema bitta, programmasi bitta ko'ra oladi. Masalan, hozir mana keng mana bu case 18950. To'g'rimi? DS260 ni masalan yubormadi-yu, skanini yubordi. DS60 ni yubormasdan oldi. Skanini yuborgan bo'lsa, shu bugun, mana bular bugun oldi-yu, ko'rishni boshladi. Lekin bular ochadiki, ko'rsa DS260 hali yubormagan. Ay, bu ikki DS260 yubormagan bo'lsa, bular ishlamaydi. Chunki taqqoslaydigan narsa yo'q. Taqqoslaydigan narsa yo'q. Taqqoslaydigan narsa yo'q. Lekin mana hozir mana bu 4700 dagi olsak, mana bu o'sha yuborgan, DS'ni yuborgan. Lekin skanini ham o'zaga yuborsa, shu bugun masalan keysi bu odamni kichik ekanligi uchun bunikini birinchi ko'radi. Masalan, o'zi bir kunda 100 ta keys keldi. Masalan, 100 ta emas, hammasi keldi deng, mana bu skanlarni yubormaganlarni hammasi yubordi skanini shu bugun. Kimnikini birinchi ko'p chiqadi, ko'rib chiqadi. Shu bugun 4700 emagan mana bu 3245niki. Shunikini birinchi ko'rib chiqadi. Agar mana shu skan yubormaganlar mana bugun yuborsa, masalan, to'g'rimi, KCC'ga kimni birinchi yuboradi? Farqi yo'q. Kim hozir shu bugun yuborganlardan shu eng kichik kesdan boshlaydi. Ko'rib chiqishdi. Lekin bular ko'rib chiqish uchun birinchi 260 nima bo'lish kerak? Yuborilgan bo'lish kerak. 260 ni yubordimi? Bu KCC nima qiladi? KCC'ga keldimi? KCC skaningizni yubordingizmi? Mana bu 260 bilan solishtiradi. Ani 260 da biz nima degan bu yerda? Oilasi bormi yo'qmi? Bolalari bormi yo'qmi?
Shunga qarab ular dokumentni tekshiradi. Qani agar oilasi bo'lsa, xotiniga erini dokumentlari bormi? Bolalari agar bo'lgan bo'lsa nechta bola? 3ta bolasimi? 3ta bolaning dokumenti bormi yo'qmi? Bo'ldi. Shu bular faqat shu ishni qiladi. Agar mana bu bilan bu 260dagi bergan ma'lumot bilan dokumentingiz yuborgan dokumentingiz to'g'ri kelsa bo'ldi. Keysiz yopadi, DQ bo'ladi. DQ bo'ladi. Tamom. Lekin mana buni qarang. Shuncha odam hali yubormagan. Nimaga yubormagan? Man shunga endi bir o'zimga gap qolmadi. Gap qolmadi, necha marta man bilmayman. Man bitta man aytgan bo'lsam boshqa gapdir. Bu sudda necha marta aytilgan gap bu. Bu KCS'ni direktori ham aytgan ona. Biza nima vizaga chaqirgan odamlarni vizaga katta keslan chaqirgan. Kichkina keslan chaqirmasdan katta keslan chaqirgan. Shuni masalan so'roq qilganda nimaga sizlar mana bu katta katta keslarni chaqiryapsizlar? Mana bu yerda kichik keslar bor. Ularni chaqirmayapsizlar deganda nima degan? Nima degandi bular? Chunki bular katta keslar o'zi biza so'ramasdan skanlarni dokumentdan yuborgan. Bular birinchi DQ bo'lgan. Biza kim birinchi DQ bo'lsa shuni chaqiramiz deb aytgan edi bular. Yo buni mana o'zi bu sudda bo'lgan bu direktor man bu KCC'ni direktori man emas. KCC'ni direktori aytgan gaplaridan va biza ko'zimiz bilan ko'rgan katta keyslar, kichik keyslardan birinchi bo'lib DQ bo'lgan. Unlardan oldin borib viza olgan. Bu shunda turibdi-ku bu, ham isboti ham turibdi. Ham viza isboti, ham KCC direktor o'z og'zi bilan aytgan narsa ham turibdi. To'g'rimi? Shuncha gap bilan yana odamlar nimaga yubormaydi? Bilmayman. Xo'p, bitta narsa bo'lishi mumkin. Xo'sh, mayli firma siz ishingizni qilyapti. Mayli firmada hamma dokumentingiz bor ekan. Xo'sh, o'zingiz yuborolmaysizmi? Qiyinmi bitta shu dokumentni yuborish? Mana, hozir misol qilib ko'rsataman. Qani bitta. Mana bu mana nima? Gmail. Hammada har xil email. Xo'sh, mana bu kimga ketadi? Mana kimga? Mandan ketyapti kimga? Bitta narsani nima qilmang? Ya bitta narsani aytib o'tishim kerak. Ko'p odamlar dokumentini xato joyga yuboradi. Chunki nimada KCC'da ikkita email bor. Bitta email faqat nima uchun? Savol javob uchun. Bitta email faqat dokumentni ko'rib chiqish uchun. Chunki men sizlarga mana aytdim-ku bu yerda. Ikkita departament. 260 deb ko'rib chiqadigan departament adminni, dokumentni ko'rib chiqadigan departament adminni. Alohida. Xo'sh, mana dokument yuborish. Dokument yuborish mana ketdi. Kimga? KCC. Manda o'zi nimasi bor. Mana. KCC DV document. Mana bu kichikcha state.gov. Ana shu. Mana shu emailga yuborish kerak dokumentni. Boshqasiga emas. U savol javob. Bu savol javob uchun bo'ladigan email u boshqa u. U mana shu KCC DV bo'ladi. Dokument degan joriy bo'lmaydi. Bu savol javob uchun. Lekin mana bu faqat dokument uchun. Bo'ldi mana bir. Yozamiz mana bo'ldi. Keyin yana nima? Yana nima kerak? Subject degan joyda mana tema. Maniki inglizcha, bu yerda endi subject yozgan. Sizlarniki ruscha bo'lsa tema bo'lishi kerak. O'zbekcha bo'lsa mumkin mavzu bo'ladimi bilmayman. Mana shu subjectda man case nomerni qo'yaman. Mana bu yerda tayyor case man bor edi. Mana buni o'zi. Case nomerni kopyalasak. Mana case nomerni qo'ydim. Mana qaranglar, case nomerni qo'ydim. To'liq qo'yish kerak. Mana bu 20 22 EU nechta 0 4 0 bo'lsa 4 0 2 0 bo'lsa 2 0 hamma raqamlarni qo'yamiz. Bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas deb yozish. Hech narsa kerak emas. Keyin nima qiling? Mana bu 2 oldida mana 2 turdi mana 2 turibdi. Qarang. Stop. Bo'shliq bo'lmasin. Mana bunaqa mana bu yerda bo'lmasin. Oxirigacha mana boshidan bo'lishi kerak. Boshidan. Boshidan. Keyin bo'ldi fayl. Mana bu yuklaymiz hamma dokumentlarni. Dokumentlar ko'pchilik bilmay nima qilmaydi. Qanaqa dokument yuklash kerak? Tarjima kerakmi yo'qmi? Tarjima KCC uchun kerak emas. Lekin elchixonaga yuborsangiz yaxshiroq. Elchixonaga borgan paytda tarjima bilan borish kerak. KCC'ga tarjimasiz yuborsangiz ham bo'ladi. Lekin tarjima bilan yuborsangiz ham yaxshiroq. Lekin tarjimasiz bo'lmasa tarjimasiz yuborsa ham bo'ladi. Keyin tarjimani faqat bitta tarjima bo'lsa bo'ldi. Uni notarius qilish shart emas.
Xo'sh, mana men nima qildim? Dokumentlarni hozir yuklasam, masalan, men tak, hozir bir sekund. Tak. Hammasini yuklasam, men buni tayyorlab ko'rsam, qanaqa dokumentlar bor ekanligini. Tak. Mana hammasini yukladim. Yuklayapman. To'g'rimi? Bo'ldi. Ben bitti hiç narsa yazmayayım ben. Familia, isim, tug'ilgan yil hiç narsa kerak emas. Bitti yozadigan siz. Qayoqqa ketyapti? Qaysi mana KCC dokumentga ketyapti? Bu ha? Keyin mana bu subject temada case nomer. Ben bitti hiç narsa yok xat ichida. Faqat dokument. Bo'ldi. Mana bu send bosaman, yuborishdi, paslatdi, bo'ldi, ketdi. Endi mana bu ichida qanaqa dokumentlar? Boşta. Mana men bu. Endi men shu xatni men yuborgan edim. Men shu odamni nimasini, dokumentini, men shu hozir kopyasi. Mana Utkur mandan ketyapti, mana emailimda KCC DV Documents emailiga ketyapti. Mana tepada case nomeri. Bu xatni ichida emas. Bu xatdan alohida tema degan, subject degan joyda. Mana endi qarang. Qanaqa mana case nomer? Nima men odamlarni ko'raman. Nima deb? Ba'zida daje nimasi faylni format ham noto'g'ri. Hech narsa yo'q. Pasport deb yozgan. Yo'q, hech nimasiz prosto yuborgan. U KCC'ni odami ochsa, u qayerdan biladi? U birinchidan u masalan o'zbek tilida agar tarjimasiz yuborgan bo'lsangiz, yo'q, tarjima bilan yuborgan bo'lsangiz ham, masalan. Mayli, ko'p odamlar tarjimasiz yuboradi. Tarjimasiz yuborib, u qayerdan biladi? U qanaqa dokument? Qayerdan biladi? Shuning uchun men bular qo'ydi qonun aytgan bizga yuborishda case nomerini to'liq yozasiz. Mana tagida chiziqcha. Keyin ism, familiya. Mana ism tagida chiziqcha, yana familiya tagida chiziqcha. Keyin qanaqa dokument? Pasport bo'lsa pasport. Mana dalil ketyapti. Mana bu sudlanmaganlik haqidagi spravka, police certificate, birth certificate bu guvohnoma tug'ilgan haqida. Divorce certificate bu ajrim agar masalan bundan oldin ajragan bo'lsa, nima bo'lsa, bundan oldin agar turmushingiz bo'lsa, ajrashgan bo'lsangiz, mana bu shu ajrim nimasi, guvohnomasi mana divorce certificate. Erkaklar uchun military records, mana военный билет, to'g'rimi? И дальше mana ketyapti. Ayolniki ham shu. Xuddi shu dokumentlar. Xuddi shu dokumentlar. Pasport, guvohnoma, keyin endi ayollar masalan agar xizmat qilgan bo'lsa shu xizmat daftarchasi, keyin nima pasport va sudlanmaganlik qog'oz. Keyin yana bitta narsani nima qilinglar, mana bu yerda o'zi qaranglar, nima bular endi eri xotin bo'lgani uchun bu yerda mana ZAGS qog'ozi, to'g'rimi? ZAGS qog'ozda masalan kimni ismini yozish kerak, kim green kartda yutgan bo'lsa mana shu odamni ismi bo'ladi. Masalan, bu case'de, bu işte mana kim nima qilgan? Bu yerda ayol yutgan, to'g'rimi, bu odamni. Demak, ZAGS qog'ozi ayolning ismida bo'ladi. Case nomer, ism, mana hamma chiziqchalar bilan, familiya, mana marriage certificate, ZAGS qog'ozi. Mana ketdi, mana shu yana pasport ayolinki, sudlanmagan haqida nima, guvohnoma. I keyin mana nimasi? Farzandini ham guvohnomasi va pasporti. Agar masalan farzandi 16 yoshdan katta bo'lgan bo'lsa, yoshi katta bo'lsa 16dan, unda unga ham mana bu nima olish kerak? Sudlanmaganlik spravka haqida. Keyin sudlanmaganlik spravka yana qayerdan olish kerak? Siz boshqa davlat, chet davlatda 6 oydan ko'p yashagan bo'lsangiz, mana shu davlatdan mana shu spravkani olish kerak. Sudlanmaganlik haqidagi spravkani. Shu yana nimasi mana? Nimasi qiyin? Nimasi qiyin? Hech bir qiyin joyi yo'q. Ketdi. To'g'rimi? Ketdi. Ha, keyin yana bitta savol bo'lishi mumkin. Ammo emailimni bilmayman. Firma menga email ochgan. O'zi u bu yo'q. U любой emaildan yuborsa bo'ladi. Chunki bu yerda siz faqat dokumentni yuboryapsiz. Hech narsa bu yerda yo'q. Mana o'zi man bu odamni dokumentini yuborgan, lekin javob buni o'ziga keladi endi. Masalan, boshqa xat javoblar. Mana yozuv chizuv so'roq savol KCC bilan u o'zini emailiga keladi. Bu prosta o'zim dokumentni yuboryapman. Mana dokumentni yuborgandan keyin mana yubordim, to'g'rimi?
bir 5 minut yok ko'pi bilan 10 minutni ichida avtoответ keladi. Avtoответ mana men yubordim deb mani xatimga keladi. Mani email yuborgan emailimga javob keladi. Endi bu deganiki bo'ldi, endi kelsa faqat manga yozadi emas, bu dokument. Faqat bu dokumentni bilan yuborganim uchun manga yuboryapti. Bu avtomat, bu avtomat jarayon, avtomat holda keladi bu xat. Yani bir 5 minutdan keyin men buni qo'raylik qani nechiga yuborgan, soati bormi? Mana 11:17 ga yuborgan bo'lsam men javobi 20 5 minutda kelgan javob. To'g'rimi? 5 minutda kelib kelgan. 5 minut 4 minut mi? Ha, 4 minut 5 minutdan javobi kelgan. Mana keldi, mana bizga bo'ldi, bizga sizdan kelgan xatni oldik degani. Bu degani xatingiz to'g'ri. Hammasini tekshirdik emas. Prosta sandan kelgan xat bizga kelib tushdi. Tamam. Bizga kelib tushdi. Degani tamam. Hali bu tekshirdik. Sen bizga to'g'ri dokumentni yubording degani emas. Masalan, mana shu yerdan o'zi men xohlagan narsani yuborsam. Yo, men buni faylsiz, bironta dokumentsiz yuborsam. Yo, bironta o'zimni rasmimni qo'ysam, baribir menga ana shu xat keladi. Mana shu xat keladi. Avtomat keladi. Prosta bu nima degani? Ha, bo'ldi. Sen yuborgan xat boshqa joyga borgani yo'q. Prezident portaliga borgani yo'q. Bizaga keldi degani. Tamam. Bizaga keldi degani. Endi u keyin bular uje men bu KCC'ga ishlaydigan odamlar men bular sizlarning ishlaringni ko'rib chiqadi. Agar D860 da hammasi to'ldirgan, hammasi nima bo'lsa, uje vaqtida yuborgan bo'lsangiz, shu bilan solishtiradi 260 bilan hammasi to'g'rimi? Case yopiladi. Siz DQ bo'lasiz. Faqat bitta suhbatni kunini kutish kerak bo'ladi, bo'ldi. Shu ana shu hozircha mana shu. Men o'ylaymanki, har kun bitta video qilaman. Bu videoda manimcha endi KCC haqida gapiramiz. O'zi KCC bu faqat bu KCC seriyasi bo'ladi. Scan'dan o'zi boshlandimmi? Endi ettada masalan nimani? Qanday qilib ochish kerak? Nimani? DS260'da unlock. Unlock dedi-ku, razblok qilishdi. Qanday xat yozishdi, qanday odam qo'shishdi, shu haqida gapiramiz. Keyin KCC'ga qanday xat yozish. Har kun men o'ylaymanki, har kun bitta bitta bir mavzu qilaman. Jamlikni tushuntirib bermayman. Yo'lantirish deydimi? Yo'q. Yo'nalish. Yo'nalish beraman. Odam o'zi ko'rib, o'zi bir xat yozsa ham, o'zi bir ishini qiladigan qilib, tushunadigan qilib tushuntirib beraman. Undan keyin agar tushunmasangiz, men o'ylaymanki, mandan so'raysizmi yo YouTube'dan yo boshqasidan so'rasangiz, men olgan ma'lumot va mandan agar birontasini tushunmasangiz, boshqa odamdan so'rasangiz, manimcha Telegram gruppalar bor bizada, ishqi ma'lumot ko'p. Men o'ylaymanki, men bu yerdan kamgina, u yerdan kamgina qilib, bitta qilib o'z ishingizni o'zingiz ham qilsangiz bo'ladi. O'zingiz ham qilsangiz bo'ladi. O'zi bu haqida endi manimcha har kun kam gapirib kelaman. Odam o'zi bir tushuncha, odamda tushuncha bo'lishi kerak. Jarayonda bilish kerak. Nima bo'layapti? Nima qolayapti? Bizaniki pulni firmaga beramiz. Firma hamma narsani qiladi. Ki o'zimiz bilmaymiz nima bo'layapti. Qo'rqam. Qo'rquv. Qo'rquv bor. Nima uchun bizada qo'rquv bor? Suhbatga borgan. Chunki biz jarayonda bilmaymiz. Jarayonda boshidan oxirigacha bilmaymiz. Nimaga men dokumentni yuboryapman? Nimaga men bu nima bu DS260da bunaqa yozganman? Mamlaka yozmagan. Çünkü özümüz bilmiyiz. Pul da veremiz. Firma kıladı hemen işte. Bizden kam yine sınıma özü bilgenli kıladı ula. Sizge okurada ha borsayız mamlaka sağol buladı. Mamlaka cevap buladı dedi. Tamam. Siz firmaya bolasız interviewge. Sizge umman başka sağol da verirse özü izi yıkotu koyarız. Şimdi bu temanı sal oşru vardım. Hazırca bana şu yapıyorlar. Hemen rahmet.